Omon bo'lsinlar. Qo'qon Poshshopurimdan Muhammad Yusuf akamizning Shiram nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Qo'qon Poshshopurim Muhammad Yusuf akamizning Shiram nomli otlari bilan tashladi. Muhammad Yusuf akamiz, omon bo'lsinlar. Tortasiz. Polvon aka, tortasiz, oldinda aytib ketasiz. Mo'min polvon tashladi. Pastki marramizga Armon polvon tashladi. Omon bo'lsinlar. Qudrat polvon o'g'li Ohangaron G'allaquduq Armon polvon. Toshkent bo'ka Jamayli mashg'ulot vozimiz Ag'zam aka fermerning Ko'kcha nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Gilam 200 ming so'm Mo'min polvonga berasiz. Gilam 200 ming so'm Mo'min polvonga. Armon polvon Ag'zam aka fermerning ko'chasi bilan tashladi. Gilam 200 ming so'm Armon polvonga ham gilam 200 ming chiqdi. Tabriklaymiz. Armon polvon, aziz do'stlar. Qudrat.